Yurtimizda vatan himoyasi kabi ulug'vor ishga o'zini bag'ishlagan harbiy xizmatchilar katta hurmat va e'zoz bilan qadrlanib, har yili 14-yanvar vatan himoyachilari kuni katta bayram va shodiyona bilan o'tkaziladi. Qurolli kuchlar tashkil topganligining 30 yilligi bayrami bu yil joylarda katta tantana bilan o'tkazildi. Jizzax viloyat favqulodda vaziyatlar boshqarmasida ham sana munosabati bilan bayram tadbiri bo'lib o'tdi. Tadbirda viloyat favqulodda vaziyatlar boshqarmasi boshlig'i polkovnik Ravshan Ibragimov tomonidan O'zbekiston Respublikasi prezidenti va favqulodda vaziyatlar vazirining bayram tabrigi o'qib eshittirildi. Shundan so'ng qurolli kuchlar tashkil topganligining 30 yilligi ko'krak nishoni harbiy xizmatchilariga tantanali ravishda topshirildi. O'zbekiston Respublikasi xizmatlari. Tadbir davomida O'zbekiston Respublikasi Favqulodda vaziyatlar vazirining buyrug'iga asosan bir guruh harbiy xizmatchiga navbatdagi harbiy unvonlari topshirildi. Xizmat davomida yuqori natijalarga erishib, o'zining tashabbuskorligi va faolligi bilan shaxsiy tarkib o'rtasida namuna bo'lib kelayotgan yana bir guruh harbiy xizmatchilarga Favqulodda vaziyatlar vazirligining a'lo xizmatlari uchun ko'krak nishoni, faxriy yorliq hamda qimmatbaho sovg'alari bilan taqdirlandilar. Turli ko'rik tanlov va sport musobaqalarida yuqori natijalarga erishgan yosh xodimlar diplom, esdalik, qo'l soati va pul mukofotlari bilan taqdirlandi. Bu kabi e'tibor va e'tirof mas'uliyatli kasb egalarini vatan oldidagi xizmatini yuqori baholab, ularning kelgusidagi faoliyatiga kuch-quvvat va shijoat bag'ishlaydi.